Assalomu alaykum barchaga. Chorva olami obunachilari hamda bo'g'oz ishqibozlari. Mana bugun sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumanidan har doimgidek o'zimizni xonadondan bo'g'oz mollarni chiqarishlikda davom etyapmiz akalar. Hafta kuniga chorshanba 2026-yil 11-fevral sanasida turibmiz akalar. Xo'p, akalar, sizlarga bir dona jersey molimiz bor. Sizlar uchun mana shuni sotuvga chiqaryapman akalar. Toza qonli jersey. Birinchi qoringa akalar. Tanajoni sog'lom, aybi nuqsi yo'q, kasal kusali yo'q, oyoq qo'li butun akalar. Tutaylarni ham ko'ringlar akalar mana. Tutaylarni. Mana tutaylari ham uzun-uzun to'rt joyda joylashgan. Mana akalar molimiz. Ko'rishlaring mumkin. Birinchi qoringa. Demak, sizlarni ko'p kuttirmagan holatda molimizni ma'lumotini berishlikni boshlayman akalar. Bo'yi 1.25, 1.26 chiqyapti, 1.25 ga olaverasizlar, 1.25 plyusda chiqyapti o'zi asli. Xo'p, akalar, kurachish chiqmagan hali bo'zak, birinchi qoringa 6 oydan o'tgan bo'g'oz, 6 oylikka bugundan yozib qo'yaverasizlar. Behijolat liboy doktorlaringga, liboy odamlaringga ko'rsatib ham olaverasizlar akalar. Bo'g'ozligiga, yeb ichishiga, tanajoni sog'ligiga turib beraman. Xo'p, akalar, bu jersey xunojin bo'g'oz molimizni sizlar uchun 28 million kami xayri bor. Vodiy bo'ylab dastavkasi mutlaqo bepul. Voha tomonlarga kelishilgan holatda. Voha tomonlarga ham liniya ochganmiz. Vodiyga sotsak akalar 500 ming so'm zakolat tashlab bersalaring, qolganini shofyor akalardan berib yuboraverasizlar. Voha tomonlarga sotsak eng kamida 10 million bo'lmasa 15 million oldindan zakolatini tashlab berasizlar. Qolganini shofyordan berib yuboraverasizlar akalar. Kurashchi chiqmagan hali bo'zak, birinchi qoringa jersey. Bo'yi 1.25, 28 million kami bor. 6 oydan o'tgan bo'g'oz. Akalar buni yeb ichishi zo'r ekan, tanajoni sog'lom ekan. Yeb ichishiga, tanajoni sog'ligiga turib beraman. Faqat shu havodan yuqadigan kasalligiga garantiya berolmayman akalar. Yashul dermatitga. Kimdir yashul deydi, kimdir shaloq deydi, kimdir oqsil deydi. Shunday kasallikka garantiya bermayman. Lekin borganda bemalol doktorlaring bilan ko'rsatib olaverasizlar. Bizda unday kasallikdan darak ham yo'q akalar. Molxonamiz ham toza, molimizni o'zi ham toza akalar. Hech qanday kasallikdan alomat yo'q mana. Sog'lom akalar. Xo'p, akalar, bu molimizni kimga yoqsa 95 li 059 33 36 ga aloqaga chiqaverasizlar. Narxini kelishtirib beraman akalar. Xo'p, akalar, har doimgidek dastavka o'zimizdan o'ralgan issiq mashinalarda xlorlab yetkazib olib borib beramiz. Mashinani xlorlab akalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi efirda, keyingi videolarda bizni qo'llab-quvvatlab, poddesh qilib, like va obuna tugmasini bosib qo'yinglar akalar. Like va obuna tugmasini bosib qo'ysalaring, bizga ozgina motivatsiya deganday bo'lardi-da. Sizlar uchun mana shunaqa mollarni chiqaraveramiz akalar. Sog' bo'linglar.